Aka! Tinchlik ekanmi? Aka, menga yordamingiz kerak. Tinchlikmi? Men yo'g'imda oilamdan, bola chaqamdan xabardor bo'lib turing, iltimos sizdan. Ey, nima deyapsan? Nima bo'ldi? Mani qamashadi aka. Mani baribir qamashadi. Men qamalaman aka. Ey, tushuntiribroq gapir. Mashina kimniki? Nega qamalasan? Mashina o'rtog'imniki. Yo'lda kelayotib odam urib yubordim aka. Odam urib yubordim. Tirikmi ish qilib? Bilmadim, bilmadim. Qochib ketdim. Qolganidan xabarim yo'q. Mashinani kalitini ber. Yo'lini topasiz aka. Hammasini o'z bo'ynimga olaman. Yo'q aka, shundoq ham shuncha yordam qilgansiz. O'zim qilgan ishim uchun o'zim javob beraman. Jim tur. Oilamdan o'zing xabardor bo'l. Sen endi ish boshlading. Sen o'sishing kerak, uka. Qolganiga aralashma. Mashina sanikimi? Yo'q aka, bu mashina sizniki. Tushunmadim. Ukangiz bu mashinani sizga sovg'a qilmoqchi. Nima deganing bu? Zo'r mashina ekan u. Nima qilasan akangga berib? O'zing haydab yur. Nima deganing bu? Shu darajaga erishishimda akamning o'rinlari katta. He. Mani ham to'rtta akam bor, birortasini mehrini ko'rmaganman. Ko'rishni xohlaysan? Unutma. Har bir oilada oilani botqoqlikdan olib chiqadigan inson bo'ladi. Bizni oilada san bo'lishing kerak. Ko'rdingmi do'stim? Haqiqiy akaning mehri mana shunaqa bo'ladi. Qoyil qoldim lekin. Mashinam muborak bo'lsin aka. Akam hayotimning qudrat daraxti, menchi soyasida o'sgan chinorman. Akamning borligi bu mening baxtim, uning ko'magiga doim muhtojman. Boringizga shukur tug'ishgan akam, birorta ukada